holat bo'yicha xalq ta'limi viloyat mas'ullaridan izoh so'raganimizda kutilmagan javobni oldik bolaga agar tarbiya bermoqchi bo'lsak bu biz bunaqa yo'nalish tanlamasligimiz kerak har birta ota onaga ham tavsiyam boshqa jurnalistlarga ham blogerlarga ham tavsiyam bolaga ertaga o'zingni haqqingni talab qil mana bunaqa ishlarni amalga oshiramas yaxshi yaxshi yo'llarni o'rgatsak bolalar ertaga kelajakda o'zini o'rnini topib ketadi lekin bunaqangi yo'l bilan topishdi haqini ajratib olishni o'rgatishni yani men to'g'ri deb o'ylamayman bolaga haqni haq deb tarbiya berish kerak bo'lgan pedagoglardan bu javobni eshitish biz uchun erish tuyuldi